Cobalt. Aziz yurtdoshlar, Bog'ot avtosavdoni birinchi filialindamiz. Sizlarga Bog'ot avtosavdo birinchi filialida turgan Cobaltlarni отдельно ko'rsataman. Ko'p Cobaltlar keldi. Bir yandan hammasini ko'rsatib beraman. Qisqacha ma'lumotini aytib, telefon raqamlarini qoldiraman. WhatsApp, Telegram bo'ladi. Qaysi mashina ma'qul bo'ladigan bo'lsa, bemalol связь ga chiqishlaringiz mumkin. Mashinamiz haqida to'liq ma'lumot aytadi ballah, xudo xohlasa. Esa boshladi. 2022 Cobalt avtomat, краска toza, 57 ming yurgan, metan установка qilingan. 124 ming so'm, 4 tona yumshoq balon ham bor. Holati dim zo'r mashinamizni. 17 million bersangiz, 3 million 400 dan 5 yil kredit beramiz. Чехол, полик, hamma o'zlari bor. Holati zo'r. Mexanika Cobaltimiz navbatdagi 2020, 64 ming yurgan, краска si toza, metani bor. 115 million so'm. 15 million bersangizda, 3 million 500 dan 4 yil kredit chiqadi. 4 tona yumshoq balon qo'yilgan mexanika Cobalt. Cobalt mexanika 2023, 26 ming yurgan, краска родной, metan bor. 138 million so'm. 4 tona yumshoq balon, metan gaz ham поколение установка qilingan. Avtokrediti 25 million bersangiz, 3 million 600 dan 5 yil kredit beramiz. Xohlasangiz. Cobalt mexanika 2019, avtomat, diskalar qo'yilgan, ko'rib turibsizlar, 4 ta yumshoq balon bor. Краска родной. Metan установка qilingan, 87 ming yurgan. 109 million so'm. 20 million bersangizda, 2 million 800 dan cho'dak turadi. Mashin 3 yil kredit chiqadi. Avtomat Cobalt navbatdagi 2024, краска toza, metan установка qilingan avtomobilimiz Bog'ot avtosavdoni birinchi filialida 140 million so'm style bo'ladi. Mexanika Cobalt, hurmatli obunachilar, 2013 bo'ladi. Shu malazasiya qilingan 3 pozitsiya. 4 tona yumshoq balon, metan gazda, 127 ming turibdi. Bahosi 80 million so'm. Cobalt Midnight 2025, краска родной, 4 ming yurgan, поколение metan, 4 ta yumshoq balon bor. Holatimiz avtomobil 148 million so'm. 23 million bersangiz, 3 million 950 dan chiqadi elektron. 5 yil kredit beramiz. Mexanika Cobalt 2020, 67 ming yurgan, краска si toza, metan bor. Avtosavdoda 113 million so'm. 20 yil. 4 tona diska balon ham qo'yilgan, holati zo'r. Avtokreditga chiqarib beramiz. 18 million bersangiz, 3 million 100 dan tushadi elektron. Mashin 4 yil kirda chiqadi. Cobalt 2023 mexanika, краска родной, 17 ming yurgan, metan gaz установка qilingan avtomobil цена si 138 million so'm. 35 million bersangiz, 3 million 100 dan chiqadi elektron. 5 yil kirda chiqadi. Cobalt mexanika. Cobalt mexanika 2021, краска родной, 58 ming yurgan, metani bor. Bahosi 125 million so'm. Avtokreditda 24 million bersangiz, 3 million 100 dan 5 yil kredit beramiz. Mexanika Cobalt 21 yil. Avtomat 2025 M7 varianti, краска родной, 0 пробег, счёт справка da. 158 million so'm aytamiz, lekin kelishib beramiz. 0 пробег, счёт справка M7 158 million so'm, aziz yurtdoshlar. Krediti 33 million bersangizda, 3 million 900 dan 5 yil kredit beramiz xohlasangiz. Cobalt mexanika navbatda 2022, avtomat deyishim, 2022 avtomat style bo'ladi avtosavdoda. Родной mashinamiz 38 ming пробег da, metan gazlari bor. 128, 126 million so'm bu. 15 million bersangiz, 3 million 200 dan 5 yil kredit beramiz xohlasangiz. Avtomat 2024, краска toza, поколение metan, diniq holatda, четкий состояние. Avtomobilimizda 4 ta yumshoq balon bor. 36 ming пробег da, style 140 million so'm. 29 million bersangiz, 3 million 500 dan 5 yil kredit beramiz. 0 пробег Midnight. Midnight o'zi 25 yil, birinchi nomer ham olingan, 150 million so'm. 30 million bersangizlar, 3 million 700 dan chiqadi ekan elektron. 5 yil kredit beramiz Midnight. Mexanik 2023, краска родной, 27 ming yurgan, metani bor. 135 million so'm. 34 million bersangiz, 3 million 100 dan chiqadi elektron. Mashin 5 yil kredit chiqadi. Avtomat 2021, 52 million, краска toza, benzin, bahosi 117 million so'm. 100% родной mashinamiz. Navbatdagi avtomobilimiz 2024, 16 million, краска toza, metan bor. Bog'ot avtosavdoda 140 million so'm. 23 million bersangiz, 3 million 600 dan chiqadi ekan elektron. 5 yil kredit beramiz. Xarid qilaman desangizda, avtosavdoni birinchi filialida.